Kim urdi? Yo'q, yiqilib tushdim. O'sha bolani hozir mazasini qochiramiz. Opa, chiqib turinglar, keyin oling. E, sassiq pamperslaringni o'zimiz almashtirganmiz. Kepki bizadan o'ylasanmi? Chaq degandan keyin chaq. Mana menda yosh bola emasman. Opajonim, man nima ish qilay? Ukajonim, san biz uchun yashab bersang bo'ldi. Jannat kaliti bu ikki opam, ular bo'lsa men uchun ne g'am? Kim bu qirchang'i? Qiz bola o'rtog'im. Hozir bilamizda. San nima ukamni boshini aylantirib yuribsan? Menga qara, yana bir marta oldida ko'rsam, sochingni yulib tashlayman. Anakonda, hayotimni osti usti qildingiz. Ha, nima his qilib o'tiribsan? Ayrildim, opa. Voy, ukam, sandan sevgini ayirganni. Narigi xonada o'tiribdi. Ayirib tashlang. Ey, men tushunmadim. Sovchilar kelishni boshlabdimi? Bitta uchrashuvga chiqsang, qo'ningni ichaman.